kun 24 informatsion dasturi. Bugun sizlar bilan Doniyor Qayumov va Sitora Farmonova haqida gaplashib o'tamiz. Ko'pchilik bular haqida bilmasa kerak va ular nega ajralishganligi haqida. Blogger Doniyor Qayumov o'zidan 15 yosh katta bo'lgan Sitora Farmonovani yaxshi ko'rib qoladi. Ular bir muncha vaqt uchrashib yuradi. Ijtimoiy tarmoqlarda ularning birga tushgan rasmlari tarqalib ketdi. Ular chetdan qaraganda juda baxtli juftlik bo'lishgan. Ammo bu holat uzoqqa cho'zilmadi. 2020-yilning 1-dekabr kuni Doniyor Qayumov ular ajralishganligi haqida ma'lum qildi. Demak, blogger bu haqda shunday izoh qoldiradi. Menda bugun juda katta yangilik. Sitora, sizga gap yo'q. Men hayratdaman. Telefonlarimga javob bermaganligingiz uchun bu gaplarni Instagramga yozmoqdaman. Men sizga yuragimni ochdim. Sizga yaqinroq bo'ldim. Javob tariqasida siz shunday harakat qildingiz, bu albatta achinarli. Yodimdan chiqmaydigan hissiyotlar uchun sizga katta rahmat, dedi Doniyor Qayumov. Blogger ajralishni xohlamagan. Doniyor Qayumov 1999-yil 20-oktyabrda Toshkent shahrida tug'ilgan.